Assalamu alaikum güzellerim. Bugün sizlerle ağız deriliye yumuşakını negir tortan tayyorlaymizı. Bunun için tuxumuzdagi şeker salıp, oppoq bo'lguncha mikser qilamiz, sut qo'shamiz, mililitr quyildirilgan sutlardan qo'shamiz va xona haroratidagi sariyog'imizdan qo'shib yaxshilab mikser qilamiz. Ketma-ketlikda quruq massalarimizni ham aralashtirib olamiz. Un, kraxmal, rezerhitsel, kakaolarimizni solib, yana mikser qilamiz va ko'rsam bir xil chiqish uchun 4 ta stakanga bo'lib oldim. Smetanadan sal quyuqroq massa bo'ladi. Uni ketma-ket desib pishirib olamiz. Ko'rsamimizni tekis chiqish uchun chetlarini chiroyli qilib kesib olamiz. Endi esa navbat kremiga, yumshab turgan xona haroratidagi sariyon ustiga varioniy molko, sushoniy molko qo'shib, yaxshilab krem qilib olamiz. Quyulgunicha mikser qilib va shakarli yoki molokoli propitka qilib olib, biskvitlarimizni orqa tarafini qo'yib, kremlarimizni birin-ketin surib olamiz. Chetidan chiqqan ko'rsamimizni urvolarini chiroyli qilib, ustiga sepib olamiz. Yumshoqqina Negir tortimizni 2 soatga xona haroratiga qo'yib qo'yamiz va bemalol dasturxonga tortaveramiz. Yoqimli ishtaha retsept yoqqan bo'lsa, sizlardan like, comment kutaman va yaqinlaringiz bilan bo'lishinglar.